Dadam yaxshilarmi? Yaxshi, rahmat. Oyjon. Ha, qizim. Nima gap? Dadam bilan bir gaplashib ko'rsangiz bo'lar ekanda. Nimani? Shu uyga kir mashina olib bera olmaysizmi, mubodo oyjon? Uyingda bor-ku kir mashina, qizim. Nima qilasan yana bittani? Qaynonam qachon o'ziniki bo'lsa ishlatasan deb holi jonimga qo'ymayaptilar. Voy tavba. Kirlarni yuvish uchun ancha vaqt ketib qoladi. Bir kunda 2 martalab ham kir yuvaman. Hozir sharoitimiz uncha yaxshi emas, qizim. Dadangga aytsam, qon bosimlari ko'tarilib ketadi. Hali to'y uchun olingan qarzlardan qutulmadik. To'g'ri tushun, qizim. Uzr, oyi. Sizlarni ham qiynab qo'ydim. Hech qisi yo'q. Ha, kelin? G'alaba, oyijon. Ayting oyizga. Yap, yangi muzlatgich ham olib kelsinlar. Kelishda bir yo'li ichini ham to'ldirib kelsinlar. Hozir ozgina sharoitlar yaxshi emas ekan, oyijon. Qachon o'zi sharoitlari yaxshi bo'lgan? Voy tavba. Qanaqa tagi pastlarga quda bo'lgan ekan mana. Qachon o'zi sharoitingiz yaxshi bo'lgan? A? Yo, har doim shunaqa qiynalib yashaganmisizlar? Yo'q, oyijon. Oyijon, ota-onam haqida unaqa demang. Ular meni turmushga beraman deb shunaqa ahvolga tushib qolishdi. Kerak bo'lsa deyman ham, aytaman ham. Tushundingizmi? Nima qila olardingiz? Sharoiti yo'q ekan, nima qilardi? Turmushga berib. Yana tilingiz bir qarich. Tarbiya qilishga ham sharoit topolmagan shekilli. Ha? O'tiring mana bunda, yo chiqib keting. O'rgildim. Bir choyi ham yo'q. Baloyi ham yo'q. Yana tili bir qarich. Olib keling menga choy. Ana endi yaxshi bo'ladi. Mana bu filtrni olaman. Gulnoza, yaxshi o'tiribsizmi? Ha, yaxshi. Shu oyijon mantiqiling degandilar. Masalliqlarni tayyorlab qo'yuvdim. Tugishga ozgina yordamlashib yuborasizmi demoqchi edim. Menmi? Ha, ha, uzr, kelinoyi. Meni vaqtim yo'q. Voy. Nimaga? Shundoq salgina yordam berib yuborsangiz tezroq bo'lardik-da. Kenayi, atilab qilasizmi? Yo'q, nimaga bugun soat 2 da jonli efirim bor. Va'da berib qo'yganman axir hammaga. Ha, mayli. O'zim bir amallarman. Shuna qiling. Ha, aytgancha, Gulnoza, siz aytgan kelmoqchi bo'lgan sovchilaringiz qachon kelar ekan? Tushunmadim. Nima? Men uyingizda ortiqchalik qilyapmanmi? Yo'q, nimaga? Yoki siz pul topib kelgan bo'lsangiz, men ishlatib qo'ydimmi? Yo'q. Menga qarang. Ja, ketishimni xohlayotgan bo'lsangiz, ozgina sabr qiling, mana shu yuzdan ketaman. Men unaqa ma'noda aytmagandim, Gulnoza. Qanaqa ma'noda aytdingiz? Shunchaki keladigan sovchilarga u bu narsalar tayyorlab qo'yardim demoqchi edim. Chiroyliroq qirib kutib olardik. Bizni oilaviy ishlarimizga siz aralashmang. Sovchini oyim kutib oladilar, siz emas. Ayo, nima? Men sizlarni oila a'zolaringiz emasmanmi? Oila a'zo? Qisman a'zoyimsiz. Hamma ishga mana bu burunchangizni tiqib yurmang, xo'p? Undan ko'ra borib mantilaringizni tayyorlang. Hozir oyim kelsalar, ana janjal. Xo'p. O'rgildim sendaqa aqlli kelinlardan. Ja, aqlli ekansan, bor.
uyingda aqlliligini qil. Ha qizim? Assalomu alaykum. Uf, va alaykum assalom. Keldingizmi? Ha, keldim. Ha, kayfiyating yo'q. Oyi. Tinchlikmi? Keliningizga nima ish buyurib ketgandingiz? Ha. Kegunimcha bir chiroyli qilib mantiqib qo'ygin degandim. Ha, nima bo'pti? Keliningizga vaqti yo'q ekan. Nima qilasiz unga ish buyurib? Baribir meni yonimga kelib ish buyuryapti. Hey, shu bitta mantini ham evlomadimi? O'zi nimani ham eplagan bu keliningiz? Nima emish? Mant qilyapman, qarashib oringmish. Nima? Mantini men tayyorlab beraman-da. Oyjon, mana shirin mantilar deb siz oldingizga olib keladimi? Bu keliningiz juda ham pishiq, oyjon. Ha. Akamga ham hayronman. Qayerdan topgan shu qizni? Qiz qurib qolganmidi? Akam mayli, sizni ko'zingiz qayerda edi shuni kelin qilayotganda? Uf. Ana u mebellarni bilasizmi qanaqa eskiligini? Bir opasi nima, akasi nima eski mebellarni ko'tarib kelgan. Ey. Nimasini aytasan? O'zi haligacha eslasam asablarim buzilib ketadi. Uf. Bu pasni qayerdan ham kelin qildim-a? Pas, haqiqatdan ham pas. Akenam o'ldi qoldi shu qizga uylanaman deb yopishib oldi. Uf. Siz ham yugurib borib sovchilikka ashuni kelin qilib keldingiz-ku? Ha, endi olaman deb o'lib turgandan keyin olib berasanda. Qarab turing, ertaga tug'ilgan kuni ham kichkina tog'orachan ko'tarib keladi. Shunaqa qilsin. O'zim bilaman nima qilishni. Dadasi. Mana qizingiz ham uchrashuvga chiqib ketdi. Agar bir-biriga ma'qul bo'lsa, bu yog'i to'y dadasi. Harakatingizni qiling. Qizingiz ham kam ko'stlari bor. Bitta ishni ishlab qolmasdan qo'shimcha ish ham oling. Qo'shimcha bir emas, 3 ish olganmi onasi? Ha. Endi dadasi, bu ish ishmi? Undan ko'ra biror joydan tsex qilib qo'ying. Xolasiz matras chiqaring, yostiq chiqaring, yo mebel chiqarasizmi? Qizingiz kam ko'stlari ko'p dadasi. Ertaga birovni xasmi qiz bola. Borgan joyida uyalib qolmasin deyman-da. Assalomu alaykum. Voy. Va alaykum assalom. Ha qizim? Uchrashdingmi? Ha, uchrashdim. Nima bo'ldi? Yigit yoqdimi? Rosti ham yoqib ketdi. Qanaqa oilaga meni uzatayotganingizni bilasizmi? O'sha oila haqida hamma narsani bilasizmi? Ha, yaxshi oila edi. Ha, yaxshi oila. Oilasida 3 qiz, 2 ukasi. Yana kamiga anovi singlisi nogiron. Nima endi men nogiron qiz boqamanmi? Voy dadasi. Siz bilib turib meni o'sha yigit bilan uchrashuvga chiqardingizmi? Voy. Qizim, nogiron bo'lsa nima bo'pti? U ham Allohni bergan dardi. Dardini bergan shifosini ham berar. Dada, shu paytgacha aralashmadingizmi? Bundan keyin ham aralashmang. Siz ham eshitib oling. O'zimni taqdirimni o'zim quraman. Voy dadasi. Iya. Yeah. Dadasi, boshqa payt aralashmasdan shu o'tirgan payt aralashasiz siz ham? Onasi yigit yaxshi bo'lsa, oilasi yaxshi bo'lsa, qizini berib yuborish kerak. Yoshi ham o'tib ketyapti. Ertaga xotinni qo'ygandan, xotini o'lgandan keladi qizinga. Voy. Nafasingizni siqiling. Undan ko'ra qizingizni kam ko'stini o'yling. Birortasi chiqib qolar, o'zi tengi. Bilganingni qiling.
Ey. Ey, qiz bolani ish qiyin ekanda. Uf. Shuncha sovchilar kelishyapti. Birontasi pichoq qilinmaydi. Ha, aytgancha. Opam ham qiz qidirib yurgandi shekilli. Jiyanim ham turmushi bo'lmagan. Bitta o'g'il. Sinalmagan otni sirtidan o'tma deyishadi-yu. Har holda opam o'zimiziki. Bir opam bilan gaplashsammikina? Nima derkanlar? Voy, rosa boshim og'rib. Bir piyola choy bilan dori ichib oldim-a. Voy dildora. Voy, mazam bo'lmayapti. Esxonamni chiqarding-ku? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tez keling deganinga. Oyoq qo'limmi? Olib yugurib uchib kelmana. Voy, qo'rqitib yubording-a. Hopa, hozir tez yordam ketdi. 2-3 kundan beri mazam yo'q. Ha? Tinchlikmi? Rosa boshim og'riyapti. Ha, tinchlik, tinchlik. Tinchlik bo'lsin. Ha, bu qiz bolani ham ishi rosa qiyin ekan. Hali unisi bilan uchrashuvga chiqadi. Hali bunisi bilan uchrashuvga chiqadi. Hey. Hech qaysi biri yoqmaydi. Bittasi alkash. Bittasi narkoman. Tavba qildim, tavba. Bugun ham borgandi uchrashuvga. Voy astag'fir. Uchta akasi bor ekan. Bitta nogiron opasi bor ekan yana. Voy. O'shalarga bersangiz nogiron opasiga qarab yuramanmi deydi. Nima qilishga ham boshim qotgan. Opa. Ha. O'zingiz yaxshimisiz? Nima yangiliklar? Haligi o'zingiz nima qildingiz? Siz ham sovchilikka bordingiz deb eshitdim. Ha. Men ham bordim sovchilikka. Bormagan joyim qolmadi. Ha. Bilasan-u, jiyaning juda ham sho'x bola. O'zi shuni orqasidan birinchi turmushi ham o'xshamadi. Ha, bilaman, bilaman opa. Bu ishlar oson emas ekan. Opa. Men ham qiynalib ketdim. O'zingizdan qolar gap yo'q. Ha. Shu desiz. Jiyanimga qizimni uzatsak. Ikkalamiz opa singil quda bo'lardik. Voy. Nima deysiz? Voy. Hozir hayron qoldim. Bunaqa gap kutmagandim sendan. Endi sizga ham o'g'lingizga kelin kerak. Men ham bilmagan, tanimagan odamga qizimni topshirishga qo'rqyapman. Siz opamsiz. Jiyanimni ham yaxshi bilaman. Ha. Opa, shu opa singilligimiz qudachilikka ulansa ulanibdi-da. Nima deysiz, opa? Men uyga boray. Ha, o'g'lim bilan bir maslahat qilay. Sen ham kiyovim bilan maslahatlash. Xo'p, mayli. Hali nima deydi? Nima qo'yadi? Ha, to'ydan oldin nog'ora chalmaylik. Bu gapingiz ham to'g'ri. Ha, opa, kiyovingizni o'zim ko'ndiraman. Lekin jiyaningizni biroz qaysarligi bor-da. Ha, uni ham bir amallab ko'ndirarman. Qiz bolani nozi bo'ladi, Dildora. Ha. To'g'ri aytasiz. Lekin
Taklifing ham yomon emas. Hech o'ylab ko'rmagan ekanman. Oy. Biz o'ylaymiz-da, opa. Ha, birdan yuzlaring yorishib. Ha, bir chiroylikkina ayol bo'lib qolding-a, Dildora. Hay, juda ayyorsan-da. Yo'q, menimcha sen kasalmassan. Ha. Shunchaki meni chaqirib gaplashmoqchi bo'lgansan, to'g'rimi? Opa. Oy, yana mazam qochyapti. Vahima qilma, ey. Bo'ldi. Qudachilikmi? Qudachilikni boshlaymiz, Dildora. Voy, opa. Jigarim, shunaqa demaysizmi? Ha, qizim. Idish tovoq yuvyapsanmi? Sendan boshqa hech kim yo'qmi bu yerda? Yo'q ekanda mana. Ha, kelin qani? Erkatoy keliningiz bolasini bahona qilib yotibdi ana. Bolasiga nima qildi? Bilmayman, nima qilgan. Issiq chiqayotgan ekanmi? Qarasam idish tovoqlar taxlanib yotibdi. Shunga yuvib qo'ya qoldim. Ha, yana kayfiyatingiz yo'q, tinchlikmi? Ha, qizim, kayfiyatim yaxshi. Menda bitta yangiligim bor. Nima yangilik ekan? Aytaymi? Bo'pti, ichimni qizdirmasdan ayting. Kecha xolang kelgandi. Xullas, xolangni o'zim chaqirtirdim. Nimaga? Xolangga kelin bo'lasan, qizim. Voy. Siz esingiz joydami, oyi? Ha, esim joyida. Qisqasi, xolangga kelin bo'lasan. Men umuman kelin bo'lmayman, oyi. Xayolingizga ham kelmasin bu narsa. Qaysi aql bilan bu gaplarni gapiryapsiz? Menga qara. Bir emas, 6 ta uchrashuvga chiqding. Yoshing ham o'tib boryapti. Uni u deysan, buni bu deysan. Xolang juda ham yuvosh. Qo'y ozdan cho'pomagan. Buni ustiga pochchangdan ancha muncha mol davlat qolgan. Keng uyi kelini bo'lib yashamaysanmi, qizim? Keyin xolangni ham o'zingni yo'rig'ingga yurgizib olasan. Agar boshqa joyga kelin bo'ladigan bo'lsang, shu xarakterning bo'ladigan bo'lsa, bir kun ham turmushing bo'lmaydi. Oyi. Bu bilan nima? Meni yomon demoqchimisiz? Yo'q, qizim. Men seni foydangni o'ylab aytayapman. Siz meni emas. O'zingizni foydangizni o'ylab gapiryapsiz. Hozir nimani maqsad qilib qo'yganingizni men angladim. Siz meni baxtimni emas, xolamni mol-u dunyosiga uchyapsiz. Voy. To'g'rimi? Hali shunaqa bo'ldimi? Xolam rozi bo'lmasa ham hozir borib o'tirg'izib qo'yasiz. Men seni baxtingni o'ylayapman. Ha, bu pochchamdan ham ancha muncha mol davlat qolgan. Yo'q. O'shani o'g'illari ko'chada sovurib yuribdi, qizim. Kelin bo'lib tushasan-da, sekin yig'ib olasan. Shularni o'ylamaysanmi? Mazza qilib yashaysan-ku. Erini ham o'zingni yo'lingga solsang, marra seniki, qizim. Voy, o'zim aqlli oyjonim. Ha? Yomon ham aqlisiz. Bir nimalarni o'ylab topasiz. Mayli. Agar shunaqa deb o'ylasangiz, roziman. Mana bunday bo'pti gap. Siz aytganday bo'la qolsin. Mayli, qizim. O'g'lim. Bugun Dildora xolangni uyiga borgandim. Shu xolangni qizi bor edi-ku.
shuni kelin qilsak degandim. Nima deysan? Nima siz qiladigan boshqa ishingiz yo'qmi? Nima shaharda topolmadingizmi boshqa qiz? Qarindoshlaringiz qizlardan boshqa. Nechtasi bilan uchrashuvga chiqib kelding? Qo'ysangiz-chi, bo'ladiganini toping undan ko'ra. Bundan boshqa gapingiz yo'qmi? Qanchasi bilan gaplashding o'g'lim? Bittasi ham bo'lmadi-ku. Bo'ladiganini toping. Nima yetmayaptimi shunchasi? Bu bo'layotgan ishlar sizga nima dars bo'lmadimi? O'zingizga mosini qidiravermang. Menga mos-mosmasligini ham o'ylash kerak. Men seni oldingdan o'tib qo'ydim. O'sha qizni osen ham olasan, olmasen ham olasan. Birinchi turmushing o'xshamagan bo'lsa, o'zim sevganim deb olding. Mana nima qilib ketdi? Boshimizni egib ketdi. Bo'ldi, eslatavermang. Birga bo'lar. Nima qilish o'zingiz bilasiz. To'y kunini belgilasiz, menga ham aytarsiz. Men ketdim, ishim bor edi. Bo'ldi, har kuni shu gap. O'z bo'ladigan bo'lsa nimadir bo'lsin, bo'lmaydigan bo'lsa kerak emas. O'g'lim. Hay, Qaysara. Botir aka. Hmm? Bilasiz, uyimizdagilarning sharoiti uncha yaxshi emas. Boya oyjon aytdilar. Stol, kam kostimizni to'ldirish kerak deb. Shunga agar mabodo puliz bo'lsa, bera olsangiz agar o'zingiz olib bera qoling shularni. Faqat bitta tomoni bor. Nima? Meni uyimdagilar olib berdi deb aytamiz. Xo'p. Shumi? Agar muammo shu bo'lsa, bo'ldi, hal qilamiz. Muammo emas. Rahmat. Yaxshi ham baxtimga siz borsiz. Xo'p, siz aytgandek bo'la qalsin. Jonim. Bo'pti, meni jon yeb yerim bor, bora qoling. O'zimmi qizimmi? Obbo. Lobar. Lobar. Labbay oyjon, hozir. Bu ham chiqib qo'ya qolmaydi imillab. Qatta yuribdi-a? Chiqyapman. Labbay oyjon. Uf. Nima bu? Namuncha qatta yuribsiz? Oyjon, nevaringizni maktabdan olib kelgandim. Ozgina mazasi yo'q ekan. Issig'i tushmayapti. Hozir dorilarni berib, shunga qarayotgandim. Uf. Bitta sizda bola bora, o'sha ishlaringiz bilan ovora bo'lavering faqat. Bu yerda meni qizim idish yuvsin, a? Men uy supuray, to'g'rimi? Yo'q, oyjon. Sizmi kelin bu uyda, yo menmi? Yo'q, oyjon, uzr. Nevaringizni ancha manzasi yo'qroqdi. Shunga qarab qolgandim. Menga qarang. Tug'ib qo'ygan bitta siz emas. Biz ham farzand tiqqanmiz. Qanaqib qarashirosi ham yaxshi bilamiz. Kelinlik ham qiling, onalik ham qiling. Epleng, buni qarang idishlarni. Bo'lmasa uyni bo'shatib qo'ying. O'g'lim hali yosh. Sizdan zo'rini olib beraman. Bu nima deganingiz, oyjon? Yuving idishlaringizni. Xo'p, bo'ladi, oyjon. Bu deyman singlim uyda emasmi? Singlingiz o'g'limni olib, poliklinikaga chiqib ketgandi. Ozgina mazasi bo'lmagandi. Shunga olib chiqib, doktorga olib borib ko'rsatib kelay degandi. Hademay kelib qoladi.
Ha, yaxshi. Senim yo'qligida bir gap aytib olsam. Xo'p. Ota-onam mehnat qilib, ter to'kib topgan tutganlarni sizga berishdi. Senimni hech kimdan kam qilmaslikka harakat qilishdi. Jihozlar, mebellar, olingan gilamlar, stol, hammasini qilib berishdi. Birovdan kam qilishmadi. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib qilishga harakat qilishdi. Lekin men tushunmadim. Xo'sh, nimaga biz qilgan narsalarni singlingiz tomonga qilib yuborishdi? Birinchidan, to'g'ri. Otangiz kam qo'stini o'sha aytayotgan gilam hammasini qilib berishdi. Lekin stol-stulga keladigan bo'lsak, stol-stulni shaxsan men o'z pulimga olib berganman. Lekin buni otangiz qilib berishdi degan gap eshitgansiz. Agar shunchalik ana shu matohlar insondan aziz bo'ladigan bo'lsa, kerak bo'lsa shu singlingizni ko'ch-ko'roni bilan o'sha qizlik uyiga oborib qo'yishingiz mumkin. Keyin sizga bitta savolim bor. Xo'sh. Men yoki ayolim sizni oilangizga aralashganmi? Yo'q. Demak, aralashmagan-a? Xuddi shunday. Siz ham bizni oilamizga aralashmang. Tushundingiz-a meni? Menimcha tushundingiz. Siz kutib turing, hademe singlingiz kelib qoladi. Haligi. Qolganini singlingiz bilan bafirja gaplashib olasiz. Yo'q, mayli, kutib o'tirmayman. O'zi uyda yo'q ekan, baribir shu gaplarni aytardim unga ham. Mayli. O'zingiz bilasiz. Mayli. Sog' bo'ling. Tavba qildim. Darro opasiga aytibdi-da. Kelsin. Bir o'zim gaplashmasammi? Nima bu o'tirish? Nima qilib telefonda o'tiribsan boyadan beri? To'ydan keyin umuman jonli efirga kirganim yo'q. Ana u yerda onam ovqat qilyaptilar, idish yuvyaptilar boyadan beri, 2 soatdan beri. Na bir xabar olasan, na bir yordam berasan. O'tgan safar ham qarab turdim. Telefonda o'tiribsan 2 soatdan beri. Kecha ham shunda qotiruvding. Aldama meni. O'zlarini uylari bo'lgandan keyin qiladilar-da, nima men qilishim kerakmi? Nima? Tiling o'sib qoptimi seni? O'zi shunaqa edim. O'zi senga uylangan men axir. Nima? Men ahmoqman sizga tekkan. O'sha oyingiz uyimizga borib ko'z yosh to'kmaganda hayotda sizga tegmasdim. Ortimdan yurgan yigitlar qancha edi? Nima? Meni onam seni uyingga boribdimi? Seni onang qo'yarga qo'ymay, seni tiqishtirib berib, tepasida turib qildi mana shu to'yni. Tushundingmi? Men o'lib turganim yo'q edi. Senga o'xshagan qizlar bor-u, tiqilib yotibdi ko'chada. Men oyimga ham aytganman. Shunaqa deng? Ha. Yaxshi. Unda mana shunday yashaymiz. Siz kelib, menga jahl qilasiz. Men esa sizga. Bu yerda oyiz ikkalamizni ham tinchlantira olmay yuradilar, asabiylashib. O'zi mana shu hammasiga oyiz aybdorlar. Ishdan kelganingizdan yomonlaydilarmi bilmayman,
bir kulüp gelgenizi islarma yapman. Sen ben bilen bekar oca kişi yapsan. Kanakaligimi bilmiysen. Kanakayken siz. Oğla sen. Bugün nozda keçiyim mümkün. Şun değil mi? Keç gereği olsa ketemen. Alo. La bey aka. Bugünkü gem yangi mollar hammasi tarqatildi mi? Tarqatilyapti aka. Sekin sekin. Hammasini tarqatishga ulgura olmayapmiz. Aha. Bu yog'ini tezlashtirishga harakat qilyapmiz. Ana u kelgan yangi bolalarchi ular nima ish qilyapti? Ularni ham o'zimizni guruhga qo'shdik. O'rgatyapmiz aka. Ehtiyot bo'llaring. Yana xitlab qolmasin. Xo'p. Ozgina o'tgan haftadagi dorilardan qolgan. Ularni nima qilaylik? Hech egalari pullarini berishmayapti. Emey qara, shuni ham mendan so'raysanmi? Halqalaringda tiqib yo'qotlaring. Har doim qilib yurgan ishlaring, shuni ham o'rgatishim kerakmi men senlarga? Uzr xo'jayin. Nima gap? Bo'ldi. Nimadir zarur gap bo'lsa telefon qilgin, asabiylashib turibman hozir. Bo'pti, uyda odam bor. Boray gaplashamiz, xo'p? Xo'p aka. Kechga bolalarni yig'ib turgin, men yana borib o'zim gaplashaman. Xo'p bo'ladi aka. Xo'p. Xo'p. Mayli. Mayli. O'g'lim, maktabga yaxshi borib kelgan. O'rtoqlaring bilan urushmagan, kiyimlaringni kir qilmagan, xo'pmi? Xo'p, oyjon. Oyi, labbay bolajonim. Bugun maktabda ota-onalar yig'ilishdi. Men bilan bora qoling. O'g'lim, bugun shuni borib dadangga ayta qolgin. Dadang bilan borasan. Kecha dadamga aytdim. Oyinga aytgin dedilar. Buguncha bir amallab turaylik. Keyingi safarga men boraman. O'tgan safar ham shunaqa degandingiz. Hammayli qo'y. Boshqa safar birga boramiz. Xo'pmi o'g'lim? Xo'p. Yur, seni maktabga kuzatib qo'yaman. Kiyimlaringni kir qilmagin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, oyjon. Oyi. Ha, o'g'lim. Qachon qaramay, uyni hamma ishlarini o'zingiz qilib yuribsiz. Mana o'zingiz topgan kelin. Mana shunga uylanasan deb qo'ymadingiz. Endi bolam, men ham qattan bilay. O'zimiz sinimmi qizi, qarindoshimiz. Men uni yaxshi qiz, hamma ishni qiladi. Bizga mehribon bo'ladi, debmanda o'g'lim. Men sizga nima dedim o'shanda? O'zizga kelin qidirgandan ko'ra, men bilan yashaydigan bir yaxshi qiz qidirsiz, adashmasdingiz. Hammani gapiga uchib, yaxshi qiz ekan, boshqa demasdan. Ey. Bundan buyog'iga aralashmang. Odammi bo'ladigani bo'ldi. Bo'ldi, bolam. Ko'p o'ylama. Hali hammasi yaxshi bo'ladi, siqilmagin. O'zingiz tarbiya qo'yasiz, qo'ling. Men bo'lmasa bu bilan o'zim boshqacha gaplashaman. Ikkovlaringiz ham chidamaysizlar. Hammasi yaxshi bo'ladi, o'g'lim. Siqilma. Hammasi yaxshi bo'lmaydi hech qachon. O'ylab ish qilmasak. Biroq meni ham gapimni eshitish kerak edi. Sizga hayot o'yinchoq emas-u. Men ham shunaqa bo'lishini xohlamagandim, o'g'lim. Mayli, nima bo'lsa bo'ldi. Orqaga yo'l yo'q endi. Mayli, men ishlarim bor edi.
Men lekin ayab o'tirmayman, aytib qo'yay. Ikkovlaringiz ham. Men o'rtada o'yinchoq emasman sizlarga. Menga qarang opa, bu nima qilganingiz? Men sizga qizimni ishonib topshirgandim. Men jiyanim deb o'z o'g'limdek ko'rdim. Kiyov deb bilmadim. Nega bu qizimni turtkilayverasiz? Ha? Men turtkilayapmanmi? Ha? O'zi qizingni tarbiyasi yo'q ekan. Yo'g'e? Kelin bo'lgan kuni yo'q qaytargan bo'lardim orqasiga. Begona bo'ganda. Voy. Sen qiz o'stiribsan-u? Lekin umuman tarbiya bermabsan. Nima? Men tarbiya bermabmanmi? O'zingiz-ku? Sovchi bo'lib kelib. Voy. Qizing tarbiyasi zo'r, menga kelin bo'ladi deb aytgan o'zingiz-ku? Toba. Nima deyapsan? O'zini kasalga solib meni uyinga chaqirgan. Senmiding o'zi? Ikkalamiz quda bo'laylik. Iltimos, opajon deb rosa yalinib holi jonimga qo'ymading-ku? Men siz bilan maydalashib, gaplashib o'tirishga kelmadim. Xullas. Meni qizimga ovozingizni ko'tarib gapirmang. Tushundingizmi? Yashasa tinch yashasin. Aralashmang oilasiga. O'g'lingizga ham aytib qo'ying. Menga qara dildora. Agarda seni qizing o'zingga shunchalik shirin bo'lsa, ana, olib ket. O'sha jo'natgan 2-3 ta mebeling, sarpos urug'laring bor-u, bemalol qo'shib olib ket qizing bilan birga. O'rgildim sendaga qudadan. O'zi aytishardi kattalar. Qarindosh urug' quda bo'lmaydi deb. O'sha gapga amal qilmabman-da. Afsus, afsus. Ana. Qizini tarbiyasi umuman yo'qligidan, betarbiyaligidan senga telefon qilib bir pasda yetkazibdi. Alo, oyijon deb. Tinchgina boriga sabr qilib yashasa bo'lardi-ku. Xullas, opa, qo'ying. Men aytadigan gapimni aytib bo'ldim. Bir jahlim chiqib ketdi-da, opajon. To'g'risini aytsam, sizlar ham to'g'ri ish qilmayapsizlar-da. Mayli, opagina, men bora qolay. Endi farzandlarimiz tinch yashasin. Shu oilasi buzilib ketmasin deyman-da, opajon. Mendan xafa bo'lmang, opajon. Maylimi? Sen hech ham xavotir olmasingmi? Ha. Hech bu qizing kalta yedigan qiz emas. O'zini xo'rlatib qo'ymaydi qizing. Mayli opa, men bora qolay. Uyda ovqat qo'yib kelgandim. Shu tagiga olmasin. Opa, yaxshi o'tiring. Duo qiling. Mayli, 2 yosh baxtli bo'lsin. Faqat yaxshi kun, yaxshi to'ylar bo'lsin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Sog' bo'ling opa. Mayli. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Otabeki bormilar? Ha, uydalar. Maylimi? Chaqirib bering, shu yerda kutib turamiz. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Otabeki yaxshimisiz? Ahvollaringiz yaxshi. Yaxshimisiz? Rahmat. Keling. Biz tuman ichki ishlar bo'limi. Tergov bo'limida mayor Qudratov bo'laman. Xo'p,
Siz giyohvand moddalarni oldi-sotdisida gumonlangan holda biz bilan boshqarma yuborishingizga to'g'ri keladi. Menimcha adashinglar aka. Adashmadik. Qanaqa gapingiz bo'lsa boshqarmada gaplashamiz. Hozir biz bilan yurishingizga to'g'ri keladi. Aka, biz bilan yurishingizga to'g'ri keladi. Bo'pti, o'zim boraman. Qo'yib yuboring. Otabek. Qonunga qarshilik qilmang. Agar qonunga qarshilik qilsangiz, kuch ishlatib olib chiqib ketishimizga to'g'ri keladi. Yaxshi o'z yura qoling. Hech qanaqa dalil topa olmaysizlar bani. Ma'lumotlarni hammasi boshqarmada. O'g'ri bo'lganingiz qoladi, aka. Bo'ldi, o'zim boraman dedim-ku, qo'yib yubor. Bilan yuring. Bo'ldi. Bo'ldi, o'zim boraman. Qo'lingizni oling. Oyjon. Otabek akamni qamalganlarga ham ancha bo'ldi. Men ham shu oylarda sizni ancha qiynab qo'ydim. Erkaliklarimni o'tkazmoqchi bo'ldim. Aytganlaringizni qilmadim. Hattoki Otabek akamni ham aytganlarini qilmadim. Men juda ham afsusdaman. Qizim, hamma ham xato qiladi. Sen ham bizga begona emassan. O'zimmi, senimmi qizisan? Seni o'zim katta qilganman ko'tarib. Hech qachon xafa bo'lmayman. Bu yog'iga tinch yashab baxtli bo'lsang bo'ldi, qizim. Xudo xohlasa farzandimni tirik yetim bo'lib qolishiga yo'l qo'ymayman. Faqat meni kechirsangiz bo'ldi. Bu yog'iga nima desangiz hammasiga roziman. Sendan umuman xafa emasman. Rahmat. Oyjon. Ovqat qilay desam, o'zingiz ovqatni boshlab qo'yibsiz. Uzr, men ozgina ishlar bilan bo'lib ulgura olmay qoldim. Ha, bolam, hech qisi yo'q. Endi hamma narsa bo'lishi mumkin. Ha, siz ham ishlaringiz ko'p. Men ham tushunaman. Endi sizga bir gap aytsam. Men ham sizni ko'p qiynadim. Ishingizdan kamchilik qidirdim. Bu mening aybim. O'zimcha har bir ishingizdan ayb qidirib, kamchiliklaringizni aytib, sizga kun bermadim. Sizni ko'p kamsitdim. Bu yog'iga boshqa unaqa bo'lmaydi, qizim. Endi bemalol yashayvering. Sizni boshqa qiynamayman. O'zimni qizimdek ko'raman. Endi oyjon, siz ham atay qilmagansiz-ku? Bizga yaxshi bo'lsin deysiz, oyjon. Ha. Tushunganingiz uchun rahmat, qizim. Endi siz bir shiringina osh qiling, mazza qilib yeymiz. Xo'p, bo'ladi, oyjon. Men unda salatlarni tayyorlay. Bo'ladi. Xo'p.